Bunyodkor futbolchisi avtohalokatga uchrab halok bo'ldi. Andijonda yer qimirlashi kuzatildi. Bahodir Jalolovning jangi bir zarbada tugadi. Asaka tumani hokimi fuqarolar bilan nomaqbul tarzda suhbatlashgani aytilayotgan video tarqaldi. Qayd etilishicha 2021-yilning 9-dekabr kuni Asaka tumani hokimining ko'p qavatli uylarda fuqarolar bilan suhbat aks etgan video Telegramda va Facebook orqali tarqalib, jamoatchilik tomonidan muhokamaga sabab bo'ldi. Ushbu videolar Qadriyat mahallasida joylashgan ko'p qavatli uylarda kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida Asaka tumani hokimi boshchiligida tuman hokimining o'rinbosarlari va sohaga aloqador tashkilotlar rahbarlari birgalikda tumandagi mavjud ko'p qavatli uylarda aholi bilan uchrashishi jarayonidan olingan. Shu kuni tuman hokimi va mas'ullar Qadriyat mahalla fuqarolar yig'ini 8, 10, 12, 14, 30, 36, 37, 38, 39, 40, 41 hamda 42 ko'p qavatli uylarda bo'lib, aholi vakillari bilan uchrashdi. Ularning muammolari va takliflari ham o'rgangan edi. Ta'kidlanishicha ushbu jarayon onlayn tarzda tuman hokimligi rasmiy Telegram kanalida berib borilgan va muhokamalarga sabab bo'lgan video e'tiborsizlik tufayli joylangan. Bo'lib o'tgan holat yuzasidan mas'ul xodimlarga nisbatan tushuntirish ishlari olib borilgan va belgilangan tartibda chora ko'rilgan. Qani? Do'konga yosh katta olmaydi-ku? Yo'q, gaz bo'lmaydimi? Yaxshi bo'lmayaptimi? Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysmoprognostik monitoring respublika markazi xabariga ko'ra, O'zbekiston hududida mahalliy vaqt bilan 2021-yil 12-dekabr tungi soat 3:30larda zilzila sodir bo'ldi. Epicenter Andijon viloyati Jalaquduq tumani. Zilzila koordinatalari 40.68 gradus shimoliy kenglik, 72.57 gradus sharqiy uzunlik, magnituda M3.7, chuqurlik 5 km. Zilzila epicenter Toshkentdan 289 km janubiy sharqda. O'zbekiston Respublikasi hududida sezilish kuchi. Xo'jaobod tumanida 4 ball 5 km. Jalaquduq tumanida 4 ball 8 km. Buloqboshi tumanida 3 ball 12 km. Andijon tumanida 3 ball 17 km. Andijon shahrida 2-3 ball 22 km. Qo'rg'ontepa tumanida 2 ball 27 km. Asaka tumanida 2 ball 29 km. Marhamat tumanida 2 ball 29 km. Super og'ir vazn toifasida faoliyatini davom ettirayotgan hamyurtimiz Tokio Olimpiadasi g'olibi Bahodir Jalolov professional boksdagi navbatdagi jangini o'tkazdi. Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahridagi Coca-Cola Arena'da kechgan bahsning dastlabki raundida kolumbiyalik Julio Cesar Caliminoni nokautga uchratdi. Shu tariqa Bahodir prof boksda 9-chi jangida ham muddatidan avval g'alaba qozondi. 11-dekabr kuni Bunyodkor klubi tarbiyalanuvchisi joriy mavsumni Andijon safida ijara asosida o'tkazgan Diyor Rahimxo'lov avtohalokat natijasida vafot etdi. Bu haqda har ikki klub matbuot xizmat xabar bergan. Asli Bunyodkor klubiga tegishli bo'lgan yakuniga yetgan mavsumni esa andijonliklar tarkibida ijara asosida o'tkazgan, endi 20 yoshni qarshi olgan Diyor Rahimxo'lov avtoto'qnashuv natijasida hayotdan ko'z yumganligi haqida xabarni oldik. Kelajagi porloq Olimpiya milliy jamoasiga nomzod hisoblangan marhumning yaqinlari, oila a'zolariga Andijon klubi rahbariyati, murabbiylar shtabi, birga to'p surgan jamoa lar nomidan chuqur qayg'uga ekanligimizni bildirib, hamdardligimizni izhor etamiz. Oxirati obod bo'lsin, deya hamdardlik bildirgan Vodiy klubi. Ma'lumot uchun 20 yoshli o'yinchi Andijon klubi safida Superliga 2021-yilgi mavsumida 20 o'yinda maydonga tushib, bitta golga mualliflik qilgan edi. Klub mavsum yakunida Diyor Rahimqulovning Bunyodkorga qaytganini ma'lum qilgan edi. O'tgan to'xtab chiqqanday qildi. Qanaqa mashina? Bunbe. Yo. Gentry ekan. Gentry ekan? Ha. Nima yo'lni qo'ydik?
So'nggi yillarda internet orqali sodir etilayotgan kiber jinoyatlar soni ko'payib, minglab insonlar firibgarlar tuzog'iga aldanib, millionlab pullardan ayrilishmoqda. Shu sababli biz turkum videolarni qilishga qaror qildik. Unda eng keng tarqalgan firibgarlik usullari haqida ogohlantiramiz va ulardan qanday saqlanish mumkinligi haqida ma'lumot beramiz. Demak, birinchi video. Ushbu videoda sizga O'zbekistonda shu kunlarda keng tarqalgan bir firibgarlik usuli haqida ma'lumot bermoqchiman. Yaqinda bir tanishim, Urgunda ishlaydigan tanishim, Evos, demak, ovqatlar tizimiga zakaz beradi va klik orqali to'lovni amalga oshiradi. Shundan so'ng bir yarim soatlar o'tib, unga telefon bo'ladi va o'zini klik xavfsizlik xizmatidan deb tanishtirishadi. Aslida uni hech qanday klik kompaniyasiga aloqasi yo'q edi, ya'ni bular firibgarlar bo'lgan xolos, ammo o'zini klikdan tanishtirgan. Shundan so'ng aytishganki, siz yaqindagina klikdan to'lovni amalga oshirganmidingiz deyishgan tanishmaydigan. Ha, to'g'ri, oshirganman. Sizni kartangizdan yana ko'plab buyurtmalar bo'lyapti. Menimcha firibgarlar qo'liga tushib qoldingiz, shu sababli shubhalanib sizga telefon qilyapmiz. Hozir biz sizga bir SMS yuboramiz. O'sha yerdagi kodni bizga aytsangiz, sizni kartangizni xavfsiz qilib qo'yamiz, deya gipnoz qiladi. Tanishim bunga ishonadi, sababi rostdan klikdan to'lov qilgan edi va ming afsuski SMSdagi kodni ularga aytadi. Shundan so'ng karta to'liq firibgarlarni boshqaruviga o'tadi va ular taxminan 3 million so'mga yaqin pulni yechib olishadi. Elektron hamyonga yechib olishgan, uni keyin topishni ham deyarli iloji yo'q. Bundan xulosa nima bo'lishi mumkin? Birinchi xulosa: iltimos, baraka topkurlar, hech kimga SMSdagi kodni aytmang. Klikdanman desam, paymidanman desam, bankdanman desam, falon joydanman desam, ularga SMSdagi kodni aytmang. Faqatgina firibgarlargina SMSdagi kodlarni so'raydi. Kompaniya vakillari bunaqangi kodni aytishingizni talab qilishmaydi. Talab qilgan taqdirda ham aytmang ularga. Ikkinchi xulosa: demak, o'sha firibgarlarning qo'liga tanishimni qilgan to'lovi va telefon raqami borib tushyapti. Xulosa: yoki klikda, yoki e-vosda ma'lumotlar sizib firibgarlarga yetkazilmoqda. Yoki bilib, yoki bilmasdan. Albatta, klik ham, e-vos ham buni tan olmaydi. Yo'q, biz farishtamiz, bizda bunaqangi narsa yo'q, deydi. Gap bunda emas. Iltimos, hurmatli klik, hurmatli e-vos, tizimingizni yana bir marotaba qayta tekshiring. Sizning mijozlaringiz firibgarlar qo'liga tushib aldanmoqda va bunga sizlar ham sababchi bo'lyapsiz. Shu sababli qaysi biringizni bilmadik, ammo ma'lumotlar chiqib ketmasligi kerak. Yaxshilab tekshiring. Iltimos, yana bir bora hammaga murojaat qilaman. SMSdagi kodni firibgarlarga aytmang. 2021 yil 5-dekabr kuni Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi hamda Samarqand shahar ichki ishlar organlari xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabariga ko'ra, tadbir davomida Samarqand shahar Xumo mahallasida joylashgan choyxonada 17 nafar fuqaro qimor o'yinlarini tashkil etib o'ynayotganligi aniqlangan. Olib borilayotgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu o'yin shu mahallada yashovchi 1958-yilda tug'ilgan fuqaro tomonidan tashkil qilib kelinganligi ma'lum bo'lgan. Voqea joyini ko'zdan kechirish davomida o'yinchilar tomonidan qimor o'yini uchun tikilgan jami 718,000 so'm, 100 dona karta kalodalari aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda.